Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtimiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana keyingi zakazlarimiz mana tayyor bo'ldi. Bu yerimizda mana veranda qilib berdik. Xudo xohlasa, mana bu yerimizda 10 metr yerga qilib berganmiz. O'zimiz buloq pullarga olib kelib o'rnatdik. Mana ichidan обзор ni qilib beramiz. Mana katta katta qilib qilib berganmiz. Bo'ylari ham baland. 220lik. Hozir mana katta katta qora aynak qilib, мокрый rangni qilib berganmiz, Xudo xohlasa. Mana bir chekkadan qarang, bismillah. Bular ko'rishlar mumkin, mana orqalari, Xudo xohlasa, mana. Mana katta katta bu, Xudo xohlasa, chiroyli qilib berdik, Xudo xohlasa, mana. Подгонный lari ham mana hamma yog'i zo'r ekan, Xudo xohlasa, bularni ham mana. Kimga mana shunaqa akfa mana shunaqa kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ayta olasizlar. Akfani ham, Xudo xohlasa, mana shu yo'lga qo'yganmiz. Mana katta katta qilib chiroyli qilib berdik, Xudo xohlasa. Indiflarni ham qilib berdik, mana indiflarni ham bir chekkadan ko'rib berasizlar, Xudo xohlasa, mana. Romimiz. Rom 1.40 ga, bo'yi 1.60 bo'lgan. Davolari bo'lgan, oldiga ham qoqib berganmiz, o'zi o'rtaga olinadi bular. Mana katta qilib ularni qoqib beraman, kesakisi mana 10lik. Buni ham qoqib berdik, ichiga davolari, подгонный lari qilib, Xudo xohlasa, qilib berdik mana chiroyli qilib, mana davolari bor. Mana ko'rishlar mumkin, Xudo xohlasa. Ichari sifatini ko'rib borasizlar. Mana bu ikki qanotimiz, mana bir qanotimiz mana. Ega shunaqa qilib qilib bering endi, o'zi shunaqa dizaynda. Shunaqa qilib berdik, Xudo xohlasa, mana. Endi ochilish yopilishlari, Xudo xohlasa, chiroyli chiqqan ishlar. Mana davolari hammasi joy-joyda bo'lgan, kelgan chaklari kelib, Xudo xohlasa, mana ko'rishlar mumkin, hammasiga chiroyli qilib berdik. Bu yoqqa ham qilib berganmiz, akfaga ham qilib berganmiz, mana akfaga ham dabor qilib berganmiz, подгонный lar bilan qo'yib chiroyli qilib berdik. Беспаровой bo'ldi eshiklar mana. Беспаровой qilib olib kelib o'rnatdik. Akfamizni o'rnatdik, to'g'ri gap. Xo'sh, 11,5 millionga qilib berdik akfani. 11 million 550 mingga qilib berdik. Xo'sh, buni eshiklarimizni dabollari, orqalari bilan, Xudo xohlasa, bularimizni ham, xo'sh, dabollari ham qo'lishi edi. 12 millionga qilib berdik mana shu, mana 3 ta eshik, 2 ta romni. Shunaqa qilib mana qilib berdik. Dabollar oldiga ham qilib berganmiz, o'zi o'rtaga o'rnagan. 7 santimetr o'rtaga o'rnagan. Mana old devordan ichkariga. Shunaqa qilib hammasini mana qilib berdik. Отдельно mana. Kesak отдельно, buni отдельно mana. Ichkaridagi отдельно, Xudo xohlasa, olib kelib o'rnatib berdik chiroyli qilib. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, akfami, NDFmi chiroyli qilib, Xudo xohlasa, qilib bera olamiz. Xizmatdamiz, O'zbekiston xizmatida, Xudo xohlasa, xalq xizmatidamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Xudo xohlasa, inshaalloh nomerlarni pastda qoldiramiz. Aloqa chiqa olasizlar. Kanalimiz yangi bo'lsa, bitta подписка tilakkan beli. Xudo xohlasa, kanalga rivoj hammalar kiramiz, ishlar davom.